2024-2025 o'quv yilida oliy va professional ta'lim muassasalariga kirish test sinovlarida huquqshunoslik fanlaridan test topshiriqlarining ayrimlariga ijtimoiy tarmoqlarda e'tirozlar bildirilmoqda. Ularda kodeks va qonunlardan savol tushayotganiga e'tiroz bo'lgan. Mazkur holatga bilimni baholash agentligi munosabat bergan. Ma'lumki, prezidentning tegishli qarorida imtihon savollari davlat ta'lim standartlari va o'quv dasturlari asosida tuzilishi belgilangan. Shunga ko'ra, huquqshunoslik fanlaridan ham test topshiriqlari amaldagi davlat ta'lim standartlari va o'quv dasturlari asosida shakllantirilgan. Oliy ta'lim muassasalari bakalavriatiga kirish test sinovlarida huquqshunoslik fanlaridan foydalaniladigan test varianti tafsiloti Bilim va malakalarni baholash agentligining rasmiy saytida e'lon qilingan. Shuningdek, abituriyentlar oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish test sinovlariga tayyorgarlik ko'rishlari uchun o'qishga tavsiya etilgan darsliklar va o'quv adabiyotlar ro'yxati ham agentlik saytida joylashtirilgan. Normativ huquqiy hujjatlar bo'yicha shakllantiriladigan test topshiriqlari butun hujjat asosida emas, balki o'quv dasturida keltirilgan qismidan tuziladi. Shunga ko'ra, huquqshunoslik fanlaridan test topshiriqlarini shakllantirishda ham amaldagi davlat ta'lim standartlari va o'quv dasturlaridan chetga chiqish holatlari bo'lmagan.